Tasavvur qiling, har kuni internetdasiz va sizga taalluqli ma'lumotlar qayerdadir doimiy ravishda saqlanmoqda. Ya'ni internetning global tarmoqining ham o'z omborxonasi bor. Bu omborxona Virginiya shtatining Ashburn degan shahrida. Milliardlab internet foydalanuvchilarining kamida 70% ma'lumoti ana shu yerda. Virginiya shtatining sokin Ashburn shaharchasiga minglab oilalar ko'chib kelgan. Shaharcha global miqyosda muhim ahamiyatga ega. Ayni damda u dunyoni bog'lab turgan optik tolali internet tarmog'ining vataniga aylangan. It's amazing when you think about the amount of fiber. Yo'llarning har ikki tomoni bo'ylab yer ostidan millionlab optik tola o'tgan. Endi yo'llarning o'rtasidan ham joy ajratish boshlandi. Dunyo internet trafikining 70% Ashburn orqali o'tadi. Shuning uchun shaharni oddiy tilda axborot omborxonasi deb atashadi. U yerni AQSh sharqidagi Silikon vodiy desa ham bo'ladi. Dunyo bo'ylab jo'natilgan elektron xabarlarning aksariyati shu joydan o'tadi. Saqlab qo'yilgan axborot esa shu yerdagi markazlarda turadi. Cloud deb ataladigan axborot zaxirasi mavhum makonda joylashmagan. Uning katta hajmi Ashburnda saqlanadi. Shaharchada 1.7 million kvadrat metrga ega axborot markazi mavjud. AOL nomi bilan tanish Amerika onlayn kompaniyasi 1990-yillarda Ashburnga ko'chdi. Shaharchaga optik tolalar va tarmoq infrastrukturasi kirib keldi. Global internet asoschilaridan May East kompaniyasi 1990-yillar oxirida Ashburnga joylashdi. Bir necha yigitlarning pivoxo'rlik ustida tarmoqlar aro axborot almashinuvini yo'lga qo'yish haqidagi kelishuvdan boshlandi bu ish. Natijada boshqa kompaniyalar ham Ashburndan qo'nim topdi. Raqamli infrastruktura rivojlandi. Sohaning Amazon va Google kabi yetakchilari shu joyga intildi. Bunga hamyonbop yer narxi, arzon va ishonchli elektr quvvati ta'minoti, uskunalarni sovutish uchun suv zaxirasi va malakali kadrlar mavjudligi sabab bo'ldi. Internet tarmog'i mana shunday axborot markazlariga tayanib ishlaydi. Bu markazlarsiz internet xizmati ham to'xtab qoladi. Axborot markazlari dastur ta'minoti, tizimni sovutish va ma'lumot almashinuvini boshqaradi. Global tarmoqni muntazam izga solib, sozlab turadi. Markazlar foydalanuvchilarning internet orqali zarur ma'lumotni ola bilishiga xizmat qiladi. Axborot xavfsizligi ham muhim masala. Ko'zga tashlanmas obyektlardan iborat bo'lsa-da, markazlarda katta mablag' aylanadi. Ulardan bu yili 320 million dollar mahalliy soliq undirilishi kutilmoqda. Axborot markazlariga tikilgan har bir dollar 15 dollar foyda keltiradi. Bu yaxshi sarmoya. Dilshod Asadullayev, Amerika ovozi uchun. Nafaqat Amerika bo'ylab turli mavzularda tayyorlangan lavhalarimizni qolaversa, O'zbekistondan ham maxsus dasturlarimizni saytimiz amerikaovozi.com, shuningdek Facebook va YouTube'dagi hamda Telegram'dagi kanallarimizda tomosha qilishingiz mumkin. Bu dasturimiz davom etadi.